Bugungi dasturimizda Italiya A-seriyasining 15-chi turdan o'rin olgan bahsda hamyurtimiz harakat qiladigan Rimning Roma klubi o'z maydonida Torinoni qabul qildi. Uchrashuv teng kurashlar ostida boshlandi. 2-chi taymning 55-chi daqiqasida Torino futbolchisi Linetti to'p kiritib hisobni ochdi. Shundan so'ng Roma jamoasi hujumda birozgina faolroq bo'lishdi. Hisobni esa tenglashtiruvchi gol 2-chi taymning qo'shimcha daqiqalarida Matich tomonidan kiritildi. 1-1 O'tgan turda Sassuolo'ga qarshi bahsda asosiy tarkibda maydonga tushgan hamyurtimiz Eldor Shomurodov Torino bilan bahsda kengaytirilgan tarkibga kiritilgan bo'lsa-da, uchrashuvda to'liqlicha zaxirada qoldirildi. Shunday qilib, Roma jamoasi Italiya A seriyasining 15-chi turdan so'ng 27 ochko bilan 7-chi o'rinda bormoqda.